Xullas 2023-yil dekabrda respublika bo'ylab juda ham katta tadbir uyushtirildi hamda juda ham ko'pchilik qo'lga olindi. Bilsanglar agar aynan shu holatda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasini vaqtincha saqlab turish hibsxonasida boryapmiz. Tergovchiga telefon qilyapmiz. Kirur deyapti. Kirur advokatmisan, kir IVSga bor, mandan emas, bor kir, sen advokatsan, bor kir. IVSga telefon qilasiz, telefon o'chiq. Shunaqa zo'r ana o'yin qilishdi, ishoninglar, hech kim kira olmadi. O'zini himoyasi ostidagi shaxsni himoya qilish uchun vaqtincha saqlab turish hibsxonasiga Toshkent hech kim kira olmadi. Endi u paytda qarang, masalan bitta jarohat olsak 3 kunda уже bitib ketadi-da. Endi aynan men himoyam ostidagi shaxs aytayapti, shu darajada qiynoq bo'lgan, uni hozir masalan bersak sudga, bu mana qiynalgan, biza kira olmadik, mana bergan 20 ga yaqin arizamiz bor. O'sha paytda o'sha meni himoya qilayotgan odamni sal psixikasi o'sha yo'qdan chiqqandan keyin buzilgan, sudda o'zini himoya qila olmayapti-da. Shu darajada psixikasi boshiga qop kiyizib olib urishganda, lekin buni isbot qilish imkoniyati yo'q. Buni faqat o'zi gapirib beradi. Hech isbot qila olmaymiz. Hattoki o'sha birinchi sonli tergov hibsxonasiga olib chiqib keldi, chunki IVSda 10 kundan ortiq ushlab turish mumkin emas. 1 oygacha uzoq ushlab turish mumkin, undan keyin u yoqdan o'zini tartibi bor ushlab turishda. Hech qanday foydasi bo'lgani yo'q. Keyin yillab to'ppa-to'g'ri. Aynan nima bo'yicha hozir lahmachilar bo'yicha bitta fikr aytdingiz. Nima? Jazoni ijro etish muassasasida mahkumga intizomiy jazo choralari qo'llash tartibi. Birinchisi o'zi tartib keltirilgan Jinoyat ijroiya kodeksining 105-moddasida birinchi ogohlantirish, hayfsan hammasi tartib bilan keltirilgan. Aynan bitta holatda uni masalan одиночный хождение, ya'ni yakka tartibdagi deb hayfsan beryapti. To'xta, одиночный хождениеga hayfsan emas. Birinchi ogohlantirish bermaysanmi? Keyin bunga endi qarang. Bu yo'q qilgan, yo'q qilmaganda buni biz ham mahkum sizga aytadi, mahkum isbotlay oladi. Buni biz masalan advokatlar ichkariga kirib buni ko'rmaganmiz. Buni isbotlovchi video kamera taqdim qil. Bo'pti, jazolabsan, jazolashingni huquqiy isbotini qilib ber. Buni masalan aynan birinchi o'zi prokuraturaga beriladi, jazoni bekor qilish uchun ular rad qilsa keyin sudga murojaat qil degan joyi bor. Ko'p holatlarda bu narsaga e'tibor berilmaydi. Isbotlash majburiyati aynan mahkumda bo'ladi. Mahkum buni isbot qilib bera olmaydi. Lekin bilamiz bu noqonuniy jazolangan. Ayniqsa u ana bu kolonkaga chiqish vaqtida shu juda ham ko'p holat uchraydi. Shu kolonkaga chiqarmaslik maqsadida muddatini cho'zish maqsadida jazolaydi. Yo'q hayfsan beradi, chunki 1 yilgacha amal qiladi hayfsanlar. Bu bilmadim, bu kimnidir buyrug'mi yoki aynan jazoni ijro etish muassasasi rahbariyati tomonidan mana shu masalaga yechim topish kerak. Qandaydir aynan mana shu masalani muhokamaga qo'yish kerakda, jazolashni. Zonani ichidagi jazolash faqatgina muassasa rahbariyatini buyrug'i bilan jazolanishi kerak emas deb o'ylayman. Buni yana kimdir nazorat qilishi kerak deb o'ylayman. Maxsus prokuror uni bekor qilishga chiqsangiz bo'ladi. Maxsus prokuror bermaydi bu jazoni.